Assalomu alaykum hammaga. Bugun inshaalloh ushbu posterni yasab o'tamiz. Inshaalloh shuni ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz birinchi uchun yangi oyna ochib olishimiz kerak. Artboard Ctrl N ni bossak chiqadi 1440 1440. Resolution 120 RGB create. Boshlaymiz. Xo'p, birinchi o'chirib biz bunga solid color berib olamiz. Kontrastni значок ga chekirib solid color ga kiramiz. Ushbu kodni tersanglar, mandagi rang chiqadi. Ushbu kodni tersanglar, okey. Keyin nima ish qilamiz? Filter bo'limiga kirib, bunga noise beramiz. Filter bo'limiga noise kirib, add noise ga bosamiz. Convert to smart object deb bosib, bunga 6% noise beramiz. Gaussian monochromatic bo'ladi. Preview bossanglar ko'rsanglar bo'ladi noise. Okey. Endi keyin qiladigan ishimiz view new guide layout ga kirib, hamma tarafiga 80 80 80 piksel lineyka tortib olamiz. Ko'pchilikda mana bu columns yoqib turgan bo'ladi. Buni o'chirib qo'yasizlar. Bu ikkitasini o'chirib qo'yasizlar. Merge ni bossanglar, mana shu yerda chiqadi. Mana shuni hamma 80 qilasizlar. Preview bossanglar ko'rsanglar bo'ladi. Mana okey. Hop, keyin. Hop, keyin qiladigan ishimiz biza bunga hop, logoni joylashtirib olamiz. Logoni joylashtirib, hop. Razmeri, mana bitta, mana sizlarga mana shu yerdan qarab aytaman. Primerni razmeri. O'rtada zanjir bosib qo'ysanglar, kilo bittada kichrayadi. 20 qilsak, 25 qilib bo'lsak qanday bo'lar ekan. Hop, 25 qilib joylashtirib ko'ramiz. Chap taraf tepaga, lineyka bilan. Hop. Hop, yaxshi, joyib yaxshi turdi. Endi keyin qiladigan ishimiz. Hop, bu yo tarafga primerni nomer yozib olamiz. Nomer, hop, CF Pro Display degan shriftda. Inshaalloh men sizlarga beraman bu shriftda. Hop. Oq rangda. Hop, razmerni kichraytirib olamiz. Hop, primerni 90 955 55 55 deb yozib olamiz va chetga taqab qo'yamiz. Biroz kattaroq qilib sal pastroq tursa, shuni o'rtasida tursa, optikasiga balans bo'lish kerak, chunki men dumaloq ellips bo'lgani uchun tepaga yopishtirib qo'ysak, kilo bitta bir xil anaqada nima desa bo'ladi, qator turgandek bo'lmaydi. Nomer sal tepaga ko'tarib qo'ygandek ko'rinishi mumkin. Shuning uchun biroz pastga tushirib qo'ysak, bu muammo bo'lmaydi, optikasiga balans bo'ladi, shunda. Hop, sal kichraytiramiz buni ham. Nomerni. Hop, shunda nomerni razmeri 23 yozsanglar bo'ladi inshaalloh. Xo'p. Yana azgina tushiraman. Xo'p. Endi keyin qiladigan ishimiz, biza bunga освещение, ya'ni освещение beramiz. Yorug'lik va soya beramiz. Xo'p, normaldan soft light ga o'tkazamiz. Yengillar ochib, bu nur. Nur soft light ga o'tkazib hop, oq rangni tanlab olamiz. Opacity 100, flow 100, hardness 0. Hop, nima qilamiz? Endi brush razmerini kattalashtirib tepadan bitta ikkita uramiz tepadan. Endi nima ish qilamiz? Yangi yangi layer ochib soya beramiz. Soya. Hop, endi qora rangni tanlab olib, ikkisini bosib aylantirdim. Soft light beramiz. Endi buni opacity'si 30 30 bo'ladi. Hop. Razmerni sal kichraytirib olaman. Endi tagidan shunaqa soya beramiz. Hoppa. Beramiz. Keyin bu yon tarafiga. Hop. Keyin buni opacity'sini layer opacity'sini 80 qilib qo'ysak, 75 normal. 75 qilib qo'ysak, bo'ldi, yetadi. Endi keyin qiladigan ishimiz. Xo'p, endi biza mikrofonni qo'yib olishimiz kerak. Mikrofonni qo'yib olamiz inshaalloh. Xo'p, undan oldin yana bitta nur beramiz. Lingilar ochib, nur 002 bo'ladi bu o'sha. Xo'p, normal holatda vivid light ga o'tkazamiz. Vivid light ga o'tkazib, xo'p, keyin blending options ga kiramiz. Layer ustiga 2 marta bosib, kiramiz. Hop, bu yerda Transparency Shapes Layer o'chirib qo'yamiz.
Bu bizga nur berishda yordam beradi. Hozir nima qilganimni ko'rsatdi masalaga. Boshidan oq rangni tanlab olib, opacity o'tib turadi. Ya'ni bu spotlight bo'ladi, ya'ni hop mana hozir ko'rasizlar o'zingizlar 1 2 mana ko'rayotgan bo'lsanglar, xuddi nur bitta ko'proq tushib, bu sochilib ketayotganda effekt beryapti bunda. Hop, nimaga transparency shapes layer'ni o'chirib qo'ydim. Agar buni o'chirmasam, mana boshqacha effekt beradi, o'sha oddiy brushdagi bo'lib qoladi. Shu transparency'sini o'chirib qo'ysam, ushbu mana shunaqa yorug'lik bo'ladi vivid light'da, yana boshqalarda ham bo'ladi. Asosan mana vivid light ishlataman. Xo'p. Endi keyin qiladigan ishimiz, hop bu to'rttasini background qo'yamiz. BG bitta gruppa qilib, bularni endi logo nomer qilib, bularni qulflab qo'yaveramiz. O'sha bizga deyarli kerak bo'lmaydi bular bizga. Hop, endi mikrofonni olib qo'yamiz. Mikrofonni bu old qismi faqat. Hop. Endi Ctrl H bosib, lineykani o'chirib yoqqanman. O'rtasiga bitta lineyka tortib olamiz. Yana bu tarafida. Hop, lineykani o'rtasiga joylashtiramiz buni. Sarqotdaroq qilib, teparoq joylashtiraman. Hop, endi nima ish qilaman? Hop. Keyin qiladigan ishim buni yon taraflaridan ellipslar chizib olaman. Stroke ellipsli. To'r bo'ladi stroke. Oq rangini qilasizlar. Fill'ni o'chirib qo'yasizlar. Fill man bu chizuvchi bo'lib chiqqan bo'lsa, fill o'chuv bo'ladi. Bitta bosib Alt Shift'ni bosaman. Shunda hamma tarafdan bitta deb ko'tariladi bu ellipsi. Hop, kerak belgilanib ketdi. Hop, kelib uni o'rtaga joylashtiramiz. Joylashtirib. Hop, endi buni kopya qilaman. Ctrl J. Alt bostirib katta qilaman. Yana bitta kopya qilaman. Ctrl J. Yana katta qildim. Hop, endi uchrovini belgilab turib, ellipslarni smart object qo'yaman. Convert to smart object. Hop, undan oldin bitta ish qolib ketdi. Smart object qilishdan oldim. Hop, birinchisi mana bu ellips, mana mikrofonga yaqin turgan ellips, opacity'sini 80, keyingisi 60, keyingisini 40 qilib qo'yamiz. Shunda sekin opacity pasayib ketayotgan bo'ladi bu yerdan boshlab. Endi buni cho'rovini smart object qilsak bo'ladi. Hop, bu ellips nomi turursin. Endi keyingi qiladigan ishimiz, hop, mana bu yerda filter distort ripple degan joy bor. Shu yerga kirasizlar, filter distort ripple. Shu yerda rippleni 110 qilib, size'ini medium qilib qo'yaverasizlar. Ya'ni bu nima qiladi? Ya'ni unaqa g'adir budur to'lqin effektini qilib beradi bizga. Xuddi bunda mikrofondan gapirayotganda effektni beradi. Endi keyingi qiladigan ishimiz, hop, mana bu yerda smooth toolbar. Agar sizlarda yo'q bo'lsa, 3 ta nuqtaga kirsanglar, edit toolbar ichidan mana bu yerda qo'shib olasizlar. Mana bu turgan bo'ladi. Bu yo tarafga olib qo'shib olasizlar, keyin done ni bossanglar bo'ldi. Hop, smooth toolni olib, hop, raster qilaymi dedi. Albatta, raster qilamiz. Hop, keyin buni mundoq cho'zib qo'yamiz. Xuddi ovoz chiqayotgandek bo'lib, hop, brush razmerini sal kattaroq qilib, mana 300 bo'ldi. Mundoq qilib. Hop. Strange ni 30 qilib qo'yaverasizlar. Sal kichraytirib ko'rsam bo'lar ekan. Katta bo'lib ketdi. Kattaroq ketdi. Hop. Hop, shu bo'ladi. Endi buni smart object qilib yuboraman. Smart object qilib. Hop, endi ellipsni mikrofonni tagiga tushirib yuboraman. Hop, endi mikrofonni Ctrl J qilib kopya qilib, bunisi mikrofon bo'ladi, mikro deb qo'yaman. Hop, keyingisi soya bo'ladi tegidagi soya. Qanaqa soya? Просто gashin bildirib bermaymiz, boshqacha bo'ladi. Ctrl L ni bosib, birinchi buni tumni qilib yuborishimiz kerak, qora qilib yuborishimiz kerak, dark qilib 20 qilib olaman. Hop, endi bu qora rang bo'ldi tegidagi ko'rayotganingizdagi. Hop. Endi keyin qiladigan ishim filter blur gallery, path blur, path blur ishlatamiz. Hop, mana bit tepadagi nuqtasini teparoqqa olib chiqib, pastigini o'sha pastga yurg'izib yuboramiz. Lineyka bo'yicha yuribdi.
Mamutdan centered blur o'chirib yuborsanglar, hamma tarafga soya sochavermaydi. Hozir bu yerda hamma yog'ga soya sochavoryapti. Hozir faqat tagiga sochildi. Endi o'chirgandan keyin buni tezligini ko'paytiramiz, speedini. Xo'p. Speedi примерно 270 293 bo'ldi menda. Xo'p. Taper kerak emas. Bu soyasini ozgina kamaytirib beradi sochilishini. Bo'pti, 2 bo'ladi. Endi end point speedi 60 qilsak, no, balki 70 qilarmiz. 70 qildik. Xo'p, boshqa hech nima kerak emas bizga bu yerda. Okay, bosib chiqib ketamiz. Keyin bu yerda soyasini ko'rib o'tgan bo'lsanglar, biroz nima desa bo'ladi, qirralari bilinib qolgan. Shuning uchun soyaga yana bizga filter blur, Gaussian blur 6 berib yuboramiz. Bo'ldi. Shunda qirralari yo'q ketadi mana hozir. Ctrl Z qilaman. Ctrl Z qilib xos. Mana qirrali ili qirrasiz bo'ldi hozir. Endi keyin qiladigan ishim. Hop. Mikrofonni tepasidan kontrastni значокка kirib exposure ochaman. Bunga 1 kitiraman, ya'ni mikrofonga 1 kitiraman va tepada bunga -2 soya beraman. Hop. Ctrl I qilib maskani invert qilamiz, ya'ni qora maskaga qo'yamiz. Hop. Endi opacity'sini 100 qo'yaramiz, 100 qo'yib oq rangga olamiz. Endi bu yerdan tegidan biroz o'chirishni boshlaymiz. Uzoqroqdan faqatcha ko'p urvormaymiz. Qo'pol chiqib qolishi mumkin-da. Hop. X bosib sal teparoqdan tozalab yuboraman notlaridan. Chiqib ketgan bo'lsa. Keyin yana bitta exposure ochamiz. Biriktiramiz. Ugal soyasini -1.5 qilaman. Ctrl I qilib brush razmerini kichraytirib, chetlar bor, teglar. Yo'llariga ko'proq soya berib qo'yaman, chunki bular yerga tegib turgan joylari, ya'ni devorga, teksturaga tegib turgan joylari. Shunga beraman. I buni opacity'sini 70 qilib qo'yaveraman. Yo'q, 80 qilsam yaxshi ekan, 80 qilib qo'yaveraman. Keyin buni tepasidan yana bitta exposure ochaman. Yana bir kitiraman. Endi bunga nur beramiz. +1. Nur beramiz. Ctrl I, rasha olamiz. Opacity flop 100 turadi. Hop, tepadan buni o'chirishni boshlaymiz. O'chiramiz, o'chiramiz. Hop. Endi keyin qiladigan ishim exposure 1 kitiramiz. Endi yarim, 0.5, 0.6 qilsak ham bo'ladi. Ya'ni Ctrl I. Endi faqat mana tepalariga urib qo'yamiz. Qirralariga, tepa-tepa qirralariga. Yerlarga urib qo'yamiz. Bo'ldi. Endi hop, bu xuddi teksturadan chiqib turgan effekt bo'ldi hozir mikrofonimizda. Endi bularni hammasini gruppaga qo'yamiz. Ellips bilan qo'shib mikrofon. Mikrofon. Hop. Endi faqat tekstimiz qoldi. Nolni biz hozir mikrofonni sal xuddi kichik qilib to'g'rilashimiz kerak. Hop, tepadagi anaqalarini, ya'ni mana bu zvuklarini, valnalarini bu yoqqa to'g'riladim. Shunaqa ko'rinish bo'ldi. Ya'ni o'zgarishi mumkin tekst joylashilgandan keyin. Hop, ovozli suhbatga, ya'ni ovozli suhbatga 1 soat qoldi deb yozib olishimiz kerak. Hop, mikrofonni sal kichraytirib qo'yaveraman. Ya'ni katta kichik qilsak bo'ladi oxirida inshaalloh. Hop. Endi ovozli suhbatga deganini Zoom degan shriftda yozib olamiz. Oldingi video darslarimni ko'rganlar, adashmasam Ronaldoda bu shu shriftda yozganman. Kuzatadiganlar yaxshi bilishadi. Hop. Tekst orasi 5 ochib turursam, hammasi katta harfda yoziladi. Ovozli suhbatga ovozli suhbatga hop, biriniki to'g'rilab olamiz. O'rtaga joylab. Ovozli suhbatga sarpasar joylab. 1 soat qoldini уже boshqa shriftda yozaman. Monumentda. Monument. Ko'pchilik bilsa kerak bu shriftda. Oddiysida, regularida.
bir soat alohida soat qolda alohida bo'ladi inshaalloh. Bitta dastur kopya qilib, altta dastur kopya qildim. Qoldi. Endi keyin qiladigan ishimiz bir soatni orqasiga bitta shape ochaman. Shape ochib. Xo'p, buni oldim. Tekstni rangini orqa fondan olamiz. Bitta cho'mniroq rang. Endi buni filli qilib qo'yishim kerak. Strokli bo'lib qoldi hozir bizda. Strokli qilib, keyin buni orqaga tushirib yuboramiz. Hozir. Orqaga tushirib joylashtirib qo'yamiz. Bir soat, ya'ni bu bir-biriga taqalsa, ham chetiga normalni olib kelgan. Buni sentrovga qo'yamiz bir soatni shape ichida. Deyi taqib qo'y. Hop, bir soat. Qoldi. Qoldi. Hop, tepa pastdan alt shift bosib tur. Pastgacha tortib qo'yamiz ikki tarafga. Bir soat qoldi. Keyin belgilab cho'lovini sal katta qilib qo'yamiz. Bir soat qoldi. Normal, inshaalloh yaxshi turibdi. Endi keyin qiladigan ishim hop, bu cho'lovini hozir to'rt to'lovini shape bilan gruppa qilib yuboramiz. Gruppa qilib biroz katta qilamiz. Biroz katta qilib pastroq tushiramiz. Keyinchi endi ikkita chetidan bitta shape ochib qo'yaman. Shape ochaman. Ben filli bo'ladi. I rangi shu rangini hozir kodini aytaman. Hop, rangini kodi ushbu kodni yozsanglar ushbu rang chiqadi. Hop, shuni yozib olamiz. Endi buni biz pastroqqa taqab qo'yamiz. Linaga taqab, o'rtasidan bunday taqab qo'yamiz. Taqab. Shiftni bosib turib, cho'zib qo'yaman tepaga ozgincha. Bosib kopya qilamiz. Shunaqa joylashadi. Bu tarafga. Xo'p. Endi pastroq tushirib qo'ydik. Ushbu shunaqa joylasa yaxshi. Endi mikrofonni didga ko'ra ozgincha katta qilsa bo'ladi. Katta qilib yubormaymiz mikrofonni. Xo'p. Hozir ko'ramiz joylashgandan keyin qanaqaligini. Mikrofonni sal teparoq chiqaramiz. Chiqarib ozgincha kichraytiramiz. Hop, endi keyin qiladigan ishim hop, bir alohida hammasini devor ya'ni teksturaga yedirish iloji bor, biriktirib yuborish. Qanaqa qilinadi bu? Hozir suhbatgani ichiga kiramiz, blending optionsiga kirib. Hop, mana bu yerda underlay layerda sekin imlo yurg'izamiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, har xil anaqalar nuqta nuqtalar noizlar paydo bo'lyapti. Shu paytda to'xtatamiz. Masalan, to'rga 22 qilaman. To'r altni bostirib qildim hozir. Masalan, bu ikkalovni bitta yurg'izdim. Altni ishlaman, tishiman tegmasdan. Prosta yurg'izdim ishkada. Keyin altni bostirib turib, to'ru 22 qildim. Altni yoniga bossanglar, yuradi mana shu. Mana altni, mana altni yurdi bu hozir. Yana ko'rsatib beraman. Alt bostirib yurg'izdim. 22. Okay. Qoldini ham xuddi shunaqa qilamiz. To'rga. Yurma 2. Endi soatni faqat tigidagi shape'ini qilamiz. To'rga 22 bu ham. Yo'q, to'rga 22 emas. Bunaqa qilamiz. To'rga 15 qila qolamiz buni. Okay, endi ikkita chetni ham shape bu ham Ctrl E qilib birlashtirib yuborsak, bitta shape bo'lib qoladi. Bir bemalol rangini o'zgartirsangiz bo'ladi, keyin kelib bitta bo'lib qoladi. Shuni ham bularni ham to'rga
22 ko'rsak bo'ladi. 25 bo'ladi, bular to'g'ri 25. Endi. Xo'p, mikrofonni azizgincha pastga tushiraman. Xo'p, inshaalloh ishimiz bitdi. Endi oxirgi stadiya kamera raw qoldi. Eng tepadagi layerni belgilab turib, Alt Shift Control E ni bossa, Alt Shift Ctrl E, Alt Shift Ctrl E ni bossa, hammasi obshi bitta layer qilib beradi hammasini. Buni kamera raw deb olamiz. Mishkan o'ng tarafini bosib, Convert to Smart Object qilamiz buni. Xo'p, keyin qiladigan ishimiz filter kamera raw. Xo'p, endi keyin qiladigan ishimiz basic ga kiramiz. Temperaturani minus chiqaramiz. Minus 5 etsa kerak inshaalloh. Xo'p, kontrastni 25 qilamiz. Xo'p. Exposure-ga aniqcha tegmaymiz. 0 turursin. Xo'p, highlights 15 beramiz. Shadows minus 20 minus 19 bo'ladi normali. Xo'p, keyin tekstura 10 beramiz. Clarity 15 beramiz. Clarity 10 bersa yetar ekan. Xo'p. Clarity 10, dehaze 10. Dehaze bu tutun. Dehaze degan tutunni yo'q qilish, D degan D anti degan nima desa bo'ladi, qarama-qarshi. Tutunni yo'q qiladigan, ya'ni bu, ya'ni tutunga o'xshagan oq effektlarni ko'paytirib qo'ydi. Minus -100 ni ko'rayotgan bo'lsangiz, bunda polni nima shunaqa tutunga o'xshagan narsalarni yo'q qilib yuboradi. Plus +100 ko'rsam. Xo'p, dehaze 5 bo'ladi bunda. Vibrance minus 3. Xo'p. Endi xo'p. Detalga kirmayim. Yo, detalga kiramiz. Noise reduction 5 qilib qo'yaman buni ham. 5. Xo'p. Endi color grading ga kiramiz. Color grading ga kirib rang beramiz bularga. Xo'p, midtones. Xo'p, 220 236 ga 7 saturation bo'ldi. Luminosity'si endi xo'p, endi boshqa Photoshop'larda boshqacha ko'rinishi mumkin. Ya'ni bu color grading endi Google ishlatasizlar, Google ishlatasizlar nimaga bunaqa bo'ldi? Google albatta javob bor inshaalloh. Luminosity 20 bo'ldi. Shadows 257. Luminosity minus 10. Minus 9 normal. Highlights. Xo'p. Highlights. Plus 98 ga 13. Highlights. Luminosity'sini 26 qildim. Endi blending'ini ko'ramiz. Blending'e 70. Balance 20. Endi effects bo'limiga kirib, vignetting chetlarini qoraytirib beradi bu. Bunaqa beradi. Vignetga beradi. Minus 9 qilib yuboramiz. Tagidagi momentni ochsangiz, highlights bo'ladi. Highlights chetlaridagi oq ranglarni, ya'ni yorug' ranglarni qoldirib beradi o'zida. 100 qilib qo'yamiz. Xo'p, kamera rovdan oldin ushbu ko'rinishda edi. Keyin ushbu ko'rinishga keldi. Xo'p, yana bitta yaxshilab borsak bo'ladi. Buning uchun biz kontrastni 35 qilsak normalni. Xo'p. Keyin clarity'ni 15 qilib qo'yaveramiz. Shunda mana yaxshi ko'rinishga keldi inshaalloh. Okay. Xo'p, inshaalloh posterimiz tayyor. Kamera rovdan oldingi holati. Kamera rov bilan ushbu holatga keldi. Xo'p, hammamiz imkoni borlar yasab izohlar bo'lmay tashlashligi mumkin. Feedback beraman inshaalloh. Inshaalloh hamma bilan ulash esdan chiqmasin. Kanalga obuna bo'linglar. Hammaga rahmat. Alloh manfaatli qilsin.